Assalomu alaykum qizlajonlar. Differensiya Turkiy kanaliga xush kelibsiz. Mani ismim Saboha, Sabi Musimka kanalim ham bor. Qizlajonlar, bugun men Differensiya Officialning yangi chiqqan ro'molidan sizlarga hozir o'rab ko'rsataman. Juda ham chiroyli ro'mol ekan. Ro'molning mana bunaqa birkasi bor. Differensiya deb yozilgan birkasi bor. Orqasiga esa Made in Turkey deb yozilgan. Xullas, Differensiya Official qanaqa brand? Juda ham Turkiyada dong'i ketgan brand hisoblanadi. Eng birinchi brendlardan biri, eng zamonaviy ro'mollarni chiqaradi ishlab. Differensiya ishlab chiqaradigan ro'mollardan hali hech kim ishlab chiqara olgani emas. Bu brendni menga tikilishlari, kachestvasi va materiallari juda ham yoqadi. Materialga har xil Swarovski'lar qo'yishadi. Bular umuman tushmaydi. Qancha tirnasa ham, qancha yuvsa ham tushmaydi. Juda ham kachestvasi yaxshi, rangini ham yo'qotmaydi. Undan tashqari hozir mendagi material bu shifon material, luks shifon hisoblanadi. Chunki shifonni har xili bor, sintetikchi shifonlar bor, qanaqadir badanga yoqmaydigan shifonlar bor, lekin bu esa badanga yoqadi. Bu shifonni yozda kiyib yuriladigan shifon hisoblanadi. O'zi asosan men ko'pincha shifon ishlatib yuraman, yozda ham, kuzda ham, qishda ham. Sababi shifon juda ham qulay va yengil, badanim nafas oladi. Xullas, hozir sizlarga bu ro'molni o'rab ko'rsataman. Birinchi ochirda sizlarga bu ro'molni bezaklarini ko'rsatmoqchiman. Mana bunaqa bezaklari bor. Bu nechiga necha santimetr bilmadim. Menimcha 1,5 metr, 2 metr chiqsa kerak. Chunki hozir ikki qatladim bu yerda. Mana ikki qatladim. Ikki qatdi, mana shuncha chiqyapti. Xullas, juda ham yaxshi. Uzunligi ham uzungina, kaltagina emas. Va shu bilan birga kachestvasi yaxshi. Endi bu ro'molni qanaqa o'rayman? Yoz paytlari yoki bo'lmasam, bu endi ro'mol, vecherniy ro'mol hisoblanadi. Men buni hozir o'rab ko'rsataman sizlarga. Men buni qanaqa o'rayman? Mana bunda yaqinga olib kelaman-da, mana bunda qilib yuzimni yarmini pastga yopaman. Va undan keyin mana bunaqa tonog'ichni olaman-da. Shu tonog'ich bilan mana shunday ushab bitta kirgizaman. Ikki tomoniga, keyin orqa tomondan chiqazib, shuni o'tkazaman. Keyin esa ozgina orqaga tortiladi. Keyin esa mana bu ro'molni, mana bu botini mundoq qilib to'g'irlab olib kelamiz, deb. Mundoq qilib yondan o'tkazib qo'yamiz. Mana shunaqa qilib, mana mundoq qilsanglar xalaqit bermaydi bo'yningizga va chiroyli turadi. Nimaga oldinga o'tkazdim? Oldinga o'tkazsa akkuratniroq turadi. Orqaga mana bu yerdan qilsanglar, mana bu mundoq qilib tushib qoladi, ya'ni orqaga o'tadi-yu, xunuk ko'rinadi mundoq bo'l. Pastroqdan olib kelsanglar chiroyliroq turadi. Keyin shifonni obязательно mana bu yerini zakrepit qilish kerak, ya'ni u bu narsa bilan qotirish kerak bo'ladi. Tonog'ich mana любой narsa bilan qotirib qo'yiladi, shtob orqaga tushib ketmasligi uchun har doim nima deydi? Qulflangan holatda, ya'ni mana shu yerlar hamma joyi mahkam ushlaydigan bo'lib
ishonchli holatda turish uchun shunaqa qilaman. Keyin esa yonlarini, oldilarini to'g'rilab chiqaman. Va shu bilan o'ram nihoyasiga yetdi. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Hozir esa boshqa rangini ko'rsataman. Bu esa mamnaqangi oranj va sariq rang. Bu yozga juda ham yaxshi rang. Ichida leopard chizilgan. Bunda ham leopard chizilgan. Juda ham nafis qilib qilingan kalsola qilib. Hozir buni ham o'rab ko'rsataman. Mana qizlijonlar, ikkinchi ro'molni ham ko'rsataman. Juda ham ko'rasam rangi ham приятный. Yozgi ranglardan biri, juda ham qulay o'rashga ham. Shunaqa. Agar sizlarga rolik yoqgan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar va albatta kommentariya qoldiringlar va Differenza ro'mollardan xarid qiling. Yana bir bor tomosha qilganingiz uchun rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Xayr, keyingi videoda ko'rishguncha.